Assalomu alaykum aziz til tomoshabinlar. Biz ijodiy guruhimiz bilan bugungi ko'rsatuvimizni O'zbekiston Milliy arxivining muzeyidan olib boryapmiz. Bu muzeyda turli davrlarga oid nihoyatda nodir manbalar ko'rgazmaga qo'yilgan. Bugungi mavzuimizni tanlashimizga esa bitta maqola sabab bo'ldi. Bu maqola 2019-yil yanvar oylarida Darakchi gazetasida e'lon qilingan Jaloliddin Manguberdi Shijoatning mangu timsoli deb nomlangan. Aynan o'sha davrlarda ushbu gazetaning bosh muharriri bo'lgan Rustam Jaborov bizga ana shu maqola nihoyatda sensatsion, ya'ni shov-shuvli bir maqola bo'lganligi haqida aytib berdi. Va biz bugungi mavzuimizni tanlab Jaloliddin Manguberdiga oid manbalar yuzasidan bu yerga olimlarni taklif qildik. Demak, efirda manbalar so'zlaganda ko'rsatuv. Birinchi marta 1994-yilda Turkiya Respublikasiga ekspeditsiya tashkil etilib, olimlar bu ekspeditsiyaga jalb etiladi. Ushbu ekspeditsiyada qatnashgan tarixchi publitsist Shohrat Salomovning 2019-yilda Darakchi gazetasida bu ekspeditsiya haqida ilk marotaba maqolasi e'lon qilinadi. Bu maqolani o'qigan olimlar Sulton Jaloliddin Manguberdining halokati haqida juda qiziq ma'lumotlarga ega bo'ladilar. Shuhrat akani mana Darakchiga bergan intervyusini o'qiganman. O'qigandanoq men ularni uyiga chopganman. U paytda Toshkentda edim, maqolani o'qidim-u, shunaqa ekan degan xabar tarqaldi dastlab. Keyin shunaqa Shuhrat aka degan men u paytda tanimasdim, maqola beribdi, u borgan odam ekan. Men o'sha borgan odamlar qidirib yurgandim o'sha paytda. Ya'ni Turkiyaga birinchi ekspeditsiya qilgan odamlarni qidirib nima ularning tadqiqotlari yakunini hech qayerda topmadim-da. Buni ishini davom ettirish o'zi istagi bor edi va bizni yana ham kuch bag'ishladi. O'sha Shuhrat akalarning qilgan ishlarim endi gazetadagi qisqaroq berilgan biz juda ko'p o'sha bo'yicha ko'p suhbatlashdik, ko'p ma'lumotlar oldik, o'rgandik. Shuhrat akani tadqiqotlardan keyin xorazmlik bir qancha ziyolar juda katta ma'lumotlarni qo'lga kiritganlar. Ular mana shu Sharqiy Anadolu hududlarida bir tahlikali bir vaziyatda o'sha paytlarda endi bir notinch zamonlar bo'lganda endi o'sha paytda eshitishimizga qaraganda ekspeditsiyani ko'plab ma'lumotlar olib qo'yilgan va qisman shu mana keyinchalik mana birgina maqol darakchilarga boshqa nimalarga berildi va shuni o'zi qanchalik xalqimizda katta bir ishonch, katta bir o'sha ishlarni davom ettirish kayfiyati, ishtiyoq tug'ildi. 94-yili Tunjeli viloyatida bir qabr topildi. U yerda mahalliy xalq uni ziyoratgohga aylantirgan. Endi u yerdagi eski yozuvlarga qaraganda bu yerda bir sarkarda yotibdi. Katta bir odam yotibdi degan yozuvlar bo'lgan, keyin shuvob tashlangan u. Lekin xalqda orasida bir afsonalar mavjudki, o'sha yerda sulton yotibdi. Sulton Uryan bobo degan odamning qabri deyiladi. Endi Zeve degan qishloqda joylashgan. Endi biz axtarib u yerda Uryan bobo yotmaganligini aniqladi, chunki Uryan boboning boshqa yerda ham shu nomdagi qabrlar bor ekani aniqlandi. O'zi asli Turkiyadagi manbalarda Jaloliddin Manguberdi o'sha Yassichaman jangidan keyin Diyarbakir qalasiga uni kiritmaydi. Diyarbakir qalasiga kira olmagandan keyin askarlari bilan birga ko'prikdan o'tib, o'sha ko'prikda atrofida katta bir jang bo'ladi. O'sha yerda yaralanadi. Keyinchalik u tog'larda orasidan qochib, keyin shu yerda o'ldiriladi. Askarlari shahid bo'lgan sultonni yerga bergandan keyin o'sha davrlarda mo'g'ullarda bir odat bor edi. O'sha o'zining yengan askarlarini, sarkardalarini yo podsholarning o'ligini yoqib yuborardi. Shuni bir dahshatli bir tushunchalari bo'lgan o'zlaricha. Endi xuddi shunday narsa bo'lmasin deb uning qabrini noma'lum qilib qo'yadi. Keyin bahorda u Jaloliddin Xorazmshohni qaytadan qazib olib, Xorazmda yerga berish maqsadida uni karvonga yuklab olib ketayotgan paytda yo'lda jasaddan qon chiqib boshlaydi. Keyin o'sha jasaddan chiqqan qonni bular bir xosiyatsizlik deb
yorushadı ve o şehirdeki yakın joydaki kışlakta oşanı kömadı. Endi oşa yol karvan yolu keyin oşa yürgen masafa jang bo'lgandan keyingi masafalarga qaraydigan bo'lsak, aynan şu Tunjeli viloyatidagi, hozirgi Tunjeli viloyatidagi Zeva qishlog'ida joylashgan qabr. Keyin yana bir boshqa qabrlari ham bor, Mardin degan joyda. Endi biz o'sha davrlarda 93-94-yili Bitlis, Sirt, Shirnaq degan joylarigacha endi bu Jaloliddin Manguberdining Axlat qalasi bor, birinchi o'sha Anadolu mintaqasiga kirishdagi bos zapt qilgan qalasi, Axlat qalasi. O'shalarda ham borib tadqiq qildik, Van ko'lining atrofidagi qalalar. Keyin bu yerda shunday bir ajoyib bir ma'lumotlar bor, etnografik ma'lumotlar. O'sha yerda xorazmliklarning bu yerga kelganligi haqida, xorazmliklarning qishloqlari haqida, keyin o'sha Sultan Jaloliddinning manshurlarga kelganligi haqida xalqning og'zaki ijodida juda ko'p ertaklar, afsonalar, qo'shiqlar mavjud. Hech bir mubolag'asiz aytish mumkinki, Sultan Jaloliddin Manguberdi shaxsiga oid manbalar dunyoga sochilib ketgan. Hozirgi kunda bu manbalarni topib o'rganish olimlarimizning oldida turgan ulkan vazifadir. Biz bu yerdagi qabr qaysi qabr ekanini biz aniq uni aytishimiz uchun biz genetik analiz o'tkazishimiz kerak yoki boshqa bir yozuvli manbalarda o'sha yerdagi tosh yozuvlarga qarab aniqlashtirishimiz kerak. Ekspeditsiyadan keyin Nemat aka Salayev va Satim Avaz degan oqsoqollarimiz kelib o'sha Jaloliddin Manguberdining qabri deb taxmin qilingan joylardan tuproq olib ketdi Xorazmga. Bu bizim birinchi ekspeditsiyamiz edi. Endi mana yaqindagina o'zimizning qadrdon do'stimiz, shogirdimiz Behzod Abdurimov boshchiligida ekspeditsiya tashkil qilindi Diyarbakir viloyatiga. O'sha yerda ham Jaloliddin Manguberdining qabri deb taxmin qilingan joylarni borib tekshirib, suratga olib video lavhalar bilan O'zbekiston milliy televideniye kompaniyasida yaxshi bir ko'rsatuvlar ham ko'rsatildi. Men o'ylaymanki, bu Jaloliddin Manguberdining qabri qayerda bo'lishidan qat'iy nazar biz bir narsani bilamiz. Bizning vatandoshimiz, bizning sarkardamiz, bizim shon sharaf va or nomus simosi bo'lgan sultonimiz Jaloliddin Xorazmshoh Turkiyada makon topdi. Bu insonning u yerga borishi va u yerda qanday bir jasoratlar ko'rsatgani, keyinchalik bu haqdagi chiqqan kitoblar, bu haqdagi ma'lumotlar, masalan, chun endi domlalar yaxshi biladi, Ozarbayjon akademigi Ziya Bunyatovning kitobi haligacha bizning tarixchilarning qo'llanma darsligi bo'lib hisoblanadi O'zbekistonda. Shuni quvonch bilan ta'kidlashimiz lozimki, bugungi kunda Sultan Jaloliddin Manguberdiga bag'ishlangan ko'plab tarixiy asarlar tarjima qilinmoqda. Shulardan biri Ota Malik Juvayniyning asaridir. Undagi ma'lumotlarning qimmatligi shundaki, aynan shu asarda Jaloliddinning bolaligi haqida yozilgan. Ota Malik Juvayniyning Jahongusha, tarixi Jahongusha deb nomlangan asari bor. Asar tarjima qilingan o'zbek tiliga, ma'lum bir qismi, hamma qismi emas, Nazar Rahimov degan do'stimiz tarjima qilgan buni. U kishiga albatta rahmat aytamiz, mana shunday asarni bizga yetkazib bergani, tilimizga tarjima qilib bergani uchun. Nihoyatda yaxshi tarjima bo'lgan. Turk tilidan tarjima bo'lgan. Shuning ichida Jaloliddinning yoshligi haqida bir og'iz fikr keltiradilar. Jaloliddin dedi, Xorazmshohning bolalarining ichida dedi, ilm jihatdan nihoyatda yuksak nuqtadagi yigit edi dedi. Ukalariga nihoyatda mehribon edi dedi. Islom ilmini mukammal bilardi dedi. Va tojut taxtga dedi, undan boshqa odamning dedi, o'tirishga haqqi, huquqi yo'q edi dedi Jaloliddin. Shu asarlarni o'qiganingizda haqiqatan ham Jaloliddinning buyuk insonligiga duch kelasiz. Hayratga tushasiz. Men sizga bitta misol keltiraman. Aksariyat tarixiy asarlarda
Jaloliddin bilan Muhammad Xorazmshoh, ya'ni uning otasi o'rtasida munosabat berganda Jaloliddin Muhammad Xorazmshohga nisbatan yomon munosabatda edi. Bir-biriga nisbatan dag'al munosabatda edi degan gapni keltiradi. Aksincha otasini shu darajada hurmat qilganki, otaga nisbatan hurmat ko'rsatish boshqalarga ibrat darajasida ko'rsatish mumkin. Bir joyda keltiradi. Nasabi aytadi. Men dedi, Vaziri Azamning gapiga kirib dedi, Jaloliddinga dedi, otasiga qo'yiladigan unvonlarni Jaloliddinga ham qo'yib bir unvon tayyorladim dedi. Bir mamlakatga xat jo'natmoqchi, shu xatni unvonda Jaloliddin menga berdiga qo'yiladigan unvonlarni hammasini otasining unvonlarini oldimda dedi, shuni dedi, Jaloliddinga ham tirkadim dedi. Unvonlarni. Jaloliddin o'qi deb aytdi menga dedi. Huzurga kirganimdan keyin o'qidim dedi. Jaloliddin menga qarab hayron bo'ldi dedi. Otamning unvonlarini, otamning qilgan ishining yarmini qilgandan keyin menga qo'yishga ruxsat beraman, olib tashagin deb aytdi. Tasavvur qiling, otasi o'lib ketgan. Bu kishi shu unvon bilan atalsa bir narsa uzilib ketmaydi, ya bir narsa buzilib ketmaydi. Lekin otasiga nisbatan hurmat, ehtiromni qara. Olimlarning aytishicha, An-Nasafiyning Sulton Jaloliddin Manguberdining Siyrati nomli asarida Jaloliddinning otasini naqadar hurmat qilganligi batafsil yozilgan. Ushbu asarni o'zbek tiliga tarjima qilgan jurnalist, tarjimon Kamol aka Matyoqubov bizga qiziq faktlarni aytib berdi. Jaloliddinning otasi Sulton Alovuddin Xorazmshoh haqidagi asarlarni tadqiq etish esa buyuk sarkardamizning asl tarixini ochishga xizmat qiladi. Otasining o'lganidan keyin qabrini o'sha Abiskun oroldan olib kelib, Xamodonda ko'mdirish uchun, Isfahonda ko'mdirish uchun maqbara yasattiradi. Xonaqoh yasattiradi. Madrasa qurib turadi. Bular o'z-o'zidan bo'lgan emas bular. Biz Jaloliddinni faqat qo'lda qilich ko'tarib, chopqin qilib, Mo'g'ul bilan urushib kun o'tdi deb tasavvur qilamiz. Lekin uning bunaqa bunyodkorlik ishlari ham bor. Bu ham otasiga nisbatan hurmat, ehtiromdan kelib chiqadigan narsa. Yana juvayniga qaytamiz. Juvayni aytadi. Aka ukalariga nisbatan, opalariga, yaqinlariga nisbatan nihoyatda mehribon edi dedi. Haqiqatan ham shunday. Birorta ukasiga qarshi fikr qilingan emas. E'tibor bering. 1215 ya 16 yillarda Alovuddin Muhammad onasining tayzig'i bilan, onasining qistovi bilan bolalariga mamlakatni bo'lib beradi. Mamlakatda valiyahtga Mavarounnahr tegishi kerak. Jaloliddinga tegmaydi. Jaloliddinga Shimoliy Hindiston qismi, Kirmon viloyatining bir qismi, bugungi Pokiston bilan bog'liq, Bangladesh bilan bog'liq qismlar tegadi. Lekin Alovuddin Muhammad katta o'g'lini nihoyatda yaxshi ko'rganligi uchun o'sha joyga yubormaydi. Hamma o'g'lini o'zi idora qiladigan mamlakatga jo'natadi, lekin shu o'g'lini jo'natmaydi Jaloliddinni. Chunki Jaloliddinni mardligini, Jaloliddinning yaxshiligini, Jaloliddinning inson sifatida qudrati kuchli ekanligini biladi. Shuning uchun o'zini jo'natmaydi, o'rniga uning otabegini jo'natadi. Noib qilib jo'natadi. Sen boshqarasan. Bu bormaydi bu. Men tasavvur qilaman. Onasining qistovi bilan o'sha paytda Xorazm Mavarounnahr O'zloqshohga tegadi. O'zloqshoh onasining o'zining avlodidan bo'lgan nevara. O'zloqshohga tegadi. O'zloqshoh davlatni boshqarish kerak. Aslida Jaloliddin valiyahd bo'lish kerak. Birinchi o'g'il bolalarining ichida. Lekin Jaloliddin otasiga qarshi biror fikr qilmaydi. Ikkinchi ekspeditsiya ishtirokchilari Turkiya Respublikasi olimlari bilan hamkorlikda yangidan yangi manbalar, faktlar topishdiki, uni bosqichma-bosqich ommaga e'lon qilishmoqda. Jumladan ana shunday yangi manbalarning biri bilan hozir tanishasiz. Unda Sulton Jaloliddinning halokati bilan bog'liq noyob ma'lumotlar bor. Silvan hududiga, ya'ni Maya farqim deb nomlanadigan
Silvan şehri bugün kunda maya farkında mı? O şehirge bardık ve o şe konferansiyada iştirak ettik. Konferansiya Sultan Kılıç Arslan I ve Silvan simpozyumu deyip namlanan şu simpozyum. O Sultan Kılıç Arslan I o şe Salcuklu Türklerine, Konya Salcuklu Türkleri için hatta bir tarihi şah sıfatta gövdelenladı. Ula o şe konferansiyanın bir ilmi yengeliği sıfatta Celal Dümengü birdi o şe yani halakat bilen bağlı yenge malumatlar, yenge menbeler kayıt etilgeliği konferansiyanın bir ilmi yengeliği sıfatında görüldü. Ve o yerde köplep alımlar bilen bana sohbetlaştık, münazara kırıştık. Ve şu cereyanda Türk bana alımları Dicle Üniversitesi'nin profesörü Oktay Bozan ve o şu bu üniversitenin tatbikatçısı Doktor Arafat Yaz tamamdan bana kolumuzda turgan Sibet İbn El-Cevzi'nin Mirat-ı Zaman namlı eserini 40 ciltli eser. 22. cildinin 312. sahifesi de Celal-ı Mengübirdin'in helaket bilen bağlı yenge bu kayıtlar duç kelimiz. O şeyde yazılışı boyunca bana en seviyede belirgen malumatlar gen maskeyle yaptı ki bu eserde Celal-ı Mengübirdin o şey Silva şehirden Nerrak'ta bugün Tağlı o şey Ayındar kışlağı da Celal-ı Mengübirdin o şey Karakçılar tamamından öldürülüp ve bundan haber tapken Melik Şahabuddin Gazi, yani Maya Farıkı'nın hakimi Melik Şahabuddin Gazi, Celal-ı Mengübirdin'in cesedini, meyitini, o işte Maya Farıkı'nın şehrine alıp gelip defin kılındı degen malumat var. Bu nesevide hem var. Xulosa o'rinda aytish joiz ki, Sultan Celaluddin Mengübirdin'e ait manbalar hali juda ko'p. Olimlarning aytishicha ular Pokiston, Hindiston, Turkiya, Ozarbayjon davlat arxivlarida saqlanmoqda. Bu manbalarni o'rganish uchun esa olimlardan iborat ekspeditsiyalar tashkil etilmog'i zarur. Keyingi ko'rsatuvlarimizda esa bu mavzuni yana davom ettiramiz. Qadrli teletomoshabinlar, buyuk sarkardamiz Jaloliddin Mengübirdin'ga oid manbalar dunyoga sochilib ketgan. Albatta, bularni yig'ib, topib, tadqiq etish olimlarimizning zimmasidagi vazifadir. Shuning bilan bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.